Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körülmeler. İstiklal kündülük haberler programımızı görüşmelerine karşı alımız. Mən Abdullah Yılğun. Programımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzurunuza sunumuz. Qənim istiqtanlar ekranımız olsun. Şərq Türkistandakı qatdıq təqib izgil davam qılmaqda. Xitay gerçi xalqara cəmiyyətki qarada Şərq Türkistan vəziyyətinin normallaşqanlıqı haqqıda köz boyaşqı urunub kəlgən bolsumu, bıraq Şərq Türkistanda icra qılıvatqan qatdıq təqib və tutqun qılış cinayətləri davamlıq paş bolmaqda. Bir neçə gün ilgiri ictimai uçur vasıtları tarqalğan bir sin Xitayning Şərq Türkistanda icra qılıvatqan irqi qırğınçılıq cinayetinin qattiq nazarat sistemasining izchil davom qilayotganligini oshkor qildi. Mazkur sin Xotan viloyati Keriya nahisidan tarqitilgan bo'lib, sinda Sharq Turkistonning har qaysi joylarida Xitoyning zo'r turkumda atalmish amonlik saqlash punktini ta'sis qilib, Sharq Turkiston xalqini davomli bostirayotganligi ma'lum bo'lgan. Sinni Keriyaga sayohatga borgan bir Xitoy tarqatgan bo'lib, sayohatchi Xitoy yo'l yoqisiga ta'sis qilingan atalmish xalqga qulaylik saqchi punktlarini ko'rsatib, Xinjiangning amonligi nima degan yaxshi deb o'zining xushalligini ifodalagan. Xitoy so'zida yana yo'lning do'qimishlarida saqchi punkti bo'lgandan boshqa har 20-25 metr aralig'ida bir saqchiga uchur yo'llash va ma'lum qilish nuqtalarining ta'sis qilinganligini, har yerda alohida saqchi xodimlarining bironoviklar bilan vazifa o'tayotganligini oshkorlab, boshqa Xitoylarni Sharq Turkistonga xotirjam ko'chib kelishga tashviq qilgan. Xitoy yillardan beri Sharq Turkiston xalqini qattiq ta'qib qilib, keng ko'lamlik tutqun qilib, jazo lageri va turmalarga solib irqiy qirg'inchilik yurgizmoqda. Amerika 2021-yili 12-oyda bayonot e'lon qilib, 2016-yildan boshlab Xitoyning Sharq Turkiston xalqiga qaratilgan bexatarlik va nazorat qilish tadbirlarini kuchaytirganligini, bu xil bostiru siyosatining turtkisida Sharq Turkistonning har qaysi rayonlariga minglagan bexatarlik kamerasi saqchi punkti ta'sis qilganligini, saqchi punktida o'rnatilgan biologiyalik farqlandirish uskunasi orqali uchur to'plash vositalari bilan xalqni qattiq nazorat qilganligini bildirgan edi. 看看这个新疆到底有多安全，看这个是29号吧，仔细看，这密集的报警点，所以在这里是非常安全的，不管是几点你都可以放心出门。嗯，十字路口每一个角都有这个巡逻的车，一闪一闪的，自己感受一下它到底有多安全。这是52号。 这是51号，就这么近，它都没有50米，它也就20米，然后这个旁边就有一个警卫站，我的天哪，门口都有特警，也有专人巡逻，安全。 Yaponiya, Xitoy, Shimoliy Koreya va Rossiya 2-chi dunyo urushidan buyongi eng og'ir tahdid dedi. Yaponiya tashqi ishlar ministrligi yillik dokumentat e'lon qilib, Xitoy, Shimoliy Koreya va Rossiyaning 2-chi dunyo urushidan buyongi eng og'ir tahdidga aylanganligini ta'kidladi. Amerika vazining xabar qilishicha, Yaponiya tashqi ishlar ministrligi bu hafta yillik tashqi siyosat oqtoshliq kitobi e'lon qilgan. Mazkur kitobda Yaponiyaning 2-chi dunyo urushidan buyongi eng og'ir va murakkab bexatarlik vaziyatiga duch kelganligi Xitoyning asosligi Xitoy, Shimoliy Koreya va Rossiyadan keladiganligi ko'rsatilgan. Garchi dokumentda Shimoliy Koreyaning boshqarilgan bombani taraqqiy qildirishi va Rossiyaning Ukrainaga tajovuz qilishi tilga olingan bo'lsa-mu, biroq eng kuchli tanqid Xitoyga qaratilgan. Dokumentda Xitoy rejimi Sinkaku orolini o'z ichiga olgan Sharqiy dengiz va Janubiy dengizning hozirgi holatini bir taraflama holda o'zgartmoqchi. Shundoqli bu rayondagi harbiy faoliyatlarni davomli kuchaytirmoqda. Yaponiya atrofidagi bexatarlik muhiti 2-chi dunyo urushidan keyingi eng xatarlik vaziyatga duch keldi deyilgan. Dokladda yana Xitoyning Tayvanga qaratgan harbiy harakatining Yaponiyaning hushyorligini o'stirganligi, bu o'zgarishlar Xitoyning Tayvan atrofida keng ko'lamlik harbiy manevr o'tkazishni o'z ichiga oladiganligi, Xitoyning Tayvanni o'zining zimini deb da'vo qilayotganligi hamda zarur tepilganda uni cho'ng quruqlikka qo'shib olishga va'da berganligi, Tayvan bo'g'izining bexatarligi va muqimligi bu rayonning eng muhim masalasi ekanligi ta'kidlangan. Germaniya bilan Xitoy mashina sanliq ma'lumotlarini o'rtoqlashish kelishimi imzoladi.
Германия баш министри Олаф Шолц 16 апрел Хытайны зиярат кылган булып, Германия белән Хытай автоматик әйдилдегән машина ва акли ихтидарлык машинаны эшләп чыгарышта хәмкәрлешиш тугырлык берләшмә баянат имзалады. Reuters агентлыгының хәбәр кылышча, Германия белән Хытай автоматик әйдилдегән машинаны тараҡи кылдырыш ярыянында ирешилгән саллык мәгълүматларны башкарыш өчен ортак өлчәм ва кайдаларны берлектә тараҡи кылдырыдыганлыгы хаҡыда килешим төзгән. Германия машина җәмгыяте VDA-ның белдерүше бу килешим аркылы эшләп чыгарышны тараҡи кылдыргылы ва байлыкны тежеп калгылы булды икән. Бу баянат Европа иттифаҡы ва Америка Хытай техникасының Европа ва Америка базарыга кирише ва у ердәге саллык мәгълүматларны топлаш хәвпедән эндише кылып аткан бер вакытта имзаланган. Әмма Германия Аммибаб şirketinin Хытай районы директорыны өз ичигә алган Европа сауда мәсүлләре Хытайның саллык мәгълүматларны Хытайдан Европага йөткәч чеклемәсеннән үмитсезләнгәнлекене отырыгы койган. Бу хил чеклемә Европаның саллык мәгълүматларны Европадан Хытайга йөткәч тугрысыдагы билгеләмәдән көп каттык икән. Bildirilishicha Xitoy davlat ishchi sonliq ma'lumotlarini boshqarishga bo'lgan belgilamani kuchaytirgan bo'lib, sonliq ma'lumotlarni chat elga yetkazishdan burun barliq kasblar ijozatnomaga iltimos qilishi kerak ekan. Xitoy rejimi o'tgan yili avtomobil sanoatining sonliq ma'lumot qoidasini chingitib, aqliy iqtidorli mashinalarning sonliq ma'lumotlarini bevosita chat elga yetkazishni cheklashni o'tirg'i qo'ygan va bu orqali chat el shirkatlarini Xitoyning bulut mulozimatini ishlatishga majburlagan. Qırğızistan Xitay abdetali TikTok-ni rasmi çəkildi. Qırğızistan hökuməti Xitayın qatdıq tənqidki uçurab kilibatqan dağlıq ictimai alaqı abdetali TikTok-ni çəkiləş qararını ilan qıldı. Hürriyet torunun xəbər qılışca Qırğızistandiki ictimai taratqı işlət küçüləri 18. aprildən başlap TikTok-ni işiltəlməydikən. Qırğızistan Raqamlıq Tərəqqiyat Ministerliqinin bu vaqtı elan qılğan bayanatında Dövlət Bixatərlik Komiteti tor mülazimeti bilən təminləyici orqanlarga məktub əvətib, dövlət içində TikTok işiltişini çəkiləş qərarını uxturğan. Bildirilişcə, Qırğızistan Mədəniyyət Alaqa Təntərbiyə və Yaşlar Ministerliqi 2023-cü ili 8-ci ayda TikTok-nı çəkiləydiğanlıqını bildirgən bulub, Qırğızistan hökuməti köpləgən hökumətsiz təşkilatlarının TikTok-nın ballarının psixik yetilişi və salamətlikiki pozitiv təsir görüstüdiğanlıqı tuğrusudiki bir qatar ərizlərini qubul qılğan. Hamda buningga asosan TikTok'dagi mazmunlarni tekshirgan. Tekshirish natijasida TikTok'ning haqiqatan bolalarning salomatligi va taraqqiyotiga ziyon yetkazadigan uchurlarga erishishni cheklamaydiganligi hamda TikTok'da uchurga erishmoqchi bo'lganda yosh qoramiga asosan kontrol qiladigan iqtidorning yo'q ekanligi bayqalgan. Shuning bilan hukumat raqamlik taraqqiyot ministerligiga bu qarorning kuchga ega bo'lishi uchun iltimos sungan bo'lib, xalqning talabiga asosan ministerlik TikTok'ning Qirg'izistondagi mulozimatini oxirlashtirishni qaror qilgan. Bu haqda e'lon qilingan qarorda TikTok'ni cheklash qarorining siyosiy orqa ko'rinishi yo'q ekanligi, bu tadbir faqat bolalarning axloq tarbiyasiga pozitiv ta'sir ko'rsatadigan va ularning psixik sog'lomligiga ziyon yetkazadigan fikrlardan qo'rqishni maqsad qilganligi ta'kidlangan. Yevropa Türkiye bilen bolgan münasibetki ähmiyet beridiganlıqını ta'kidledi. Yevropa İttifaqı Türkiye bilen hemkarlıq ve öz ara menfaat yetkizish münasibetini terakki kıldırışının stratejilik ähmiyetki ige hikayelikini Siprus söhbetine əsligi keltirişki alahide ähmiyet beridiganlıqını bildirdi. Türkiye Avazı Radyosu xabirde qayıt kılınışça Bilgiyanın paytaxtı bir yusulda davamlaşıvatqan Yevropa İttifaqı başlıqlar yığanının xulası dökülatının Türkiye bilen bolgan münasibetki alaqıdar bölümü ilan kılıngan. Bayanatta Yevropa İttifaqining Sharqiy Oq dengizining muqim va bexatarligi hamda Turkiya bilan bo'lgan hamkorlik va o'zaro manfaat yetkazish munosabatini taraqqiy qildirishda strategik manfaati bor degan iboralar o'rin olgan. Bayanatda yana Yevropa İttifaqı Turkiya bilan bo'lgan hamkorlikni ilgari suradigan Siprus sohbatining asliga kelishi va ilgirlashiga intayin ahamiyat berdi deyilgan. Bayanatda yana Yevropa İttifaqining bu masalani hal qilishda Birleşken Devletler Teşkilatı himayesindeki musafını kollaydıganlıqı təkidlenip, Yevropa İttifaqı kuludiki barlıq muvafiq vasitlerini işqisilip, BDT himayesindeki barlıq baskuşlarını kollaşkı təyyar deyilgen.
Türkiye bu haqda bayanat e'lon qilib, Türkiye bilan hamkorlik o'rnatish va o'zaro naf yetkazish munosabatini ilgari surishning Yevropa ittifoqining strategik manfaatiga uyg'un ekanligini bildirdi. Shuning bilan birga Türkiye Yevropa munosabatining ilgirlashi bilan Siprus masalasini bog'lashni hargizmi qabul qilg'ili bo'lmaydiganligini ta'kidladi. Yevropa İttifaqı İranğa embargo yürgüzüşni qarar qıldı. Yevropa İttifaqı İsrailiyaga qılğan hücumı səbəbindən İranğa embargo yürgüzüşni qarar qıldı. Yevropa İttifaqı başlıqları yığınının taşqı münasibətlər məsələsi müzakirə qılınğan Ötür Şərq teməsigə münasibətlik xitabnamə elan qılındı. Xitabnamədə İranın 13-cü aprel İsrailiyaga qılğan hücumının Yevropa İttifaqı rəhbərləri tərəfindən birdək ayıplanğanlığı və İranğa qaratılğan embargolarının dairəsini kengaytış qərar qılınğanlığı bildirildi. Xitabnamədə yana G'azzadagi krizisga darhol urush to'xtatish, asirlarni qo'yib berish va insonparvarlik yordamlarini G'azzaga to'salg'usiz yetkazib berish orqali xotima berilishi kerakligi eskartildi. Yevropa ittifoqining krizisni ikki davlatlik hal qilish chorasi orqali hal qilish prinsipida ching turadiganligi ta'kidlandi. Xitobnomada Livanning vaziyati mutlaqo elinib, Yevropa ittifoqining bu davlatni kuchli qo'llaydiganligi qayd ta'kidlandi. Shundaqli Yevropa ittifoqi rahbarlarining Suriyalik musafirlarning o'z davlatiga bexatar o'z ixtiyorligi bilan va izzat-hurmati qo'g'dalgan holda qaytishiga kafolatlik qilish planini qo'llaydiganligi qayd qilindi. Hurmatli ko'rmanlar, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh, ertangi programimizda ko'rishguncha aman bo'lg'aysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.